Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Gavhar bugun yana onasi bilan tortishib qoldi. Har kuni shu gap, dedi u zarda bilan uyga kirib ketarkan. Falonchi qiz erga tegdi. Pismadonchiga sovchi keldi. Shundan boshqa gapni ham bilasizmisiz? Bilmayman demaydi, dedi azbaroyi jahli chiqqanidan muborak. Uyingizga sig'may qoldimmi men? To'g'ri-da. Boshimga yostiq bo'lasanmi? Kelgan sovchilardan birortasiga xo'p deb qutuldi. Yoqmasa o'zimni majburlay olmayman-ku. Erkakni o'zi kim u? Uni yoqqan yoqmagani nima bo'lardi? Dedi Muborak taskin ohangida. Ammo buni qizi boshqacha tushundi shekilli. Birdaniga lov etib yonib ketdi. O'g'irligim tushayotgan bo'lsa ketaman uyingizdan. Bir gap gapirsam, darrov shunday deb qo'rqitishga tushasan. Ortidan qichqirdi ona. Qiz shaxt bilan onasiga o'girildi. Kelayotganlar menga yoqmasa kimga tegay? Dedi ko'zlaridan o't chaqnab. Birortasining uyiga borib o'tiraymi yo? Shunday qilsam chidaysizmi? Onasining dami ichiga tushib ketdi. Qizi axiri ikkalasining ham dilida ancha yillardan buyon g'imirlab kelayotgan, lekin ikkovi ham yurak yutib aytishga botin olmayotgan haqiqatni aytdi. Ona yana o'z yog'ida qovrildi. Birovlarning chalpakka o'rab tashlasa, it ham iskamaydigan qizlarini kim-kimlar olib ketadi-yu, nega endi Gavharini hech kim so'ramaskin? Bo'lmasa suluvdekkina qiz, ostona xatlab bir joyga chiqmasa, besuroq ish qilmasa, ona o'ylay-o'ylay, unga birov issiq sovuq qilgan degan to'xtamga keldi. Buni amalga oshirgan kishini ham topdi o'zicha. Devor darmiyon qo'shnisi Nazokatxon. Ha, aniq o'sha. Bir ikki marta Gavharga sovchi kelmayaptimi? Deya kinoya qilgandek bo'luvdi. Ahmak ko'r tulki, yaramas ilon. Uyimga do'st bo'lib kirib, dushmandek chiqib ketarkanda u. Shu kundan boshlab ona shubha gumonlar o'tida qovrila boshladi. Bir ikki marta o'ziga yaqin tanish bilishlariga maslahat solgandi. Qizingizning baxtiga qulf soladigan duo qilingan bo'lsa kerak. Birorta kuchli duoxonga o'qitib yuboring, deya yuragiga battar g'ulg'ula solishdi. Muborak shunday xayollar bilan yurgan kunlarning birida darvozadan ikkita lo'li xotin kirib kelishdi. Bor chiqay, bezor bo'ldim senlardan, dedi hovlida g'imirlab yurgan Muborak ularni ko'rishi bilan tutaqib. Biringni haydasam ikkinching ostonamda paydo bo'lasan. Or bormi o'zi senlarda? Uyingizga kelgan najot farishtalarini haydamang, dedi ulardan biri ranjib. Kelib-kelib sen najot farishtasi bo'ldingmi? Tur yo'qoli. Ha, hozir uyingizda nima borligini aytsak, o'zingiz uyalib qolasiz. Nima bor ekan uyimda? Duo bor. Juda ko'hna bo'lib ketgan duoning hidini sezyapman men. Muborakning yuragi shuv etib ketdi. Lo'li ayol cho'michdek burnini qimirlatib, u yoq bu yoqni iskay boshladi. Baxti bog'lansin deb qilingan ekan, dedi so'ng ko'kish ko'zlarini yaltiratib. Qanday bildingiz? Boyadan beri olov bo'lib turgan ayol birdan shashtadan tushib qoldi. Odamlarim xabar beryapti. Mana-mana, chiq bu uydan, ortingga qayt, deya ko'ksimdan itarishyapti hatto. Nega? Battar ajablandi Muborak. Chunki duo juda eski. Qizingizning suyak-suyagiga singib ketgan. Uni chiqaraman degan odamning o'ziga bir balo bo'lishi mumkin. Siz chiqara olasizmi shuni? Aniq ayta olmayman. Lekin urinib ko'rishim mumkin. Uyingizda biror jonlik bormi? Nima deganingiz u? Qo'ymi, echkimi, sigirmi, buzoqmi? To'rtta tovug'im bor xolos. Lo'li ayol nimanidir o'ylab biroz jim qoldi. Mayli, olib keling, dedi. So'ng chordana qurib, uy to'riga o'tirib olarkan. Muborak bir pasda uning aytganini muhayyo qildi. Boshiga tushajak falokatni sezdi chog'i, lo'lining qo'liga o'tgan chipor tovuq asabiy qoqoqlab yubordi. Lo'li unga suf-suf qildi-da, so'ng negadir keng etagiga soldi.
tovuq bir ikki tipirchilagandek bo'ldi va birdan tinchib qoldi. Aytdim-ku, duo eskirib ketgan deb. Mana, tovug'ingiz bir pasta jon berdi. Odamlarim yana jonlik so'rayapti. Tez olib keling. Tovuqmi? Dedi ostonada esankirab turgan Muborak. Tovuq bo'lmay pishak olib kelasizmi? Tez bo'ling-e. Muborak shoshib qoldi. Hovliqqanidan to katakka yetib borguncha ikki marta qoqilib ketdi ham. Bu safar lo'li ayol tovuqni itagiga solmay, uning tojisini bir ikki joydan pichoq bilan tildi-da, pichirlab allaqanday duo o'qiy boshladi. Qop-qora barmoqlariga qon oqdi. Tovuq battar tipirchiladi. Qizingizni chaqiring, dedi lo'li ayol hovliqib. Muborak tashqariga chiqib ovoz berdi. Gavharu, ha degan ovoz keldi hovli adog'idagi uydan. Bu yoqqa kel qizim. Hayal o'tmay, ostonada Gavhar paydo bo'ldi. Nima deysiz? Dedi u uy to'rida o'tirgan lo'li xotinlarga ko'zi tushgach ijirg'anib. Bu yoqqa o'tir. Onasining o'rniga unga buyruq berdi lo'li xotin. Gavhar nima gap degandek onasiga qaradi. O'tir qizim, o'tir, dedi Muborak iyagi bilan lo'li xotin tomonga ishora qilib. Qiz istar istamas ko'rpachaga cho'kdi. Lo'li xotin tovuq qonini uning peshonasi, bo'yni, yuz ko'zi aralash surta boshladi. Kerak emas, dedi qiz jirkanib. Jim o'tir, urushdi onasi. Xudo xohlasa, oydek baxting ochilib ketadi endi, dedi lo'li ayol uning yelkalariga qoqib. Shundan so'ng lo'li ayollar bir qancha irim-sirimlarini qilgan bo'lishdi. Muborak esa ularning buyrug'iga itoat etib, uydan goh qiziga atalgan qimmatbaho matolardan olib chiqsa, goh bir dasta pul bilan ostonada paydo bo'lardi. Irim-sirim qilayotganlar go'yo hamma xarajatni birdaniga aytsak, ayol cho'chib ketishi mumkin degandek har safar o'ljalarini bo'lib-bo'lib aytar. Ayol ularning ko'nglidagidek narsa olib chiqmasa, odamlarim norozi bo'lyapti, ranjiyapti deya uni battar hovliqtirardi. Irim-sirim tugaganda, lo'lilarning qo'yni-qo'nchi o'ljalardan to'lib toshib ketgandi. Endi natijasi tezroq bo'lsin desangiz, birorta tillo taqinchoq ham ataysiz, dedi ulardan biri Gavharning qulog'idagi bark nusxa ziragiga ishora qilib. Muborakning rangi kezardi. Beray desa, ona bola o'rtasida o'zi bitta tilla taqinchoqlari bor. Bermay desa, lo'li xotin qizingizning baxtini ochmayman degandek o'qdek ko'zlarini qadab o'tiribdi. Bera olmayman, dedi Muborak axiri o'zida jur'at topib. Bu rahmatli dadasidan estalik. Unda shuncha qiymatda pul berasan. Voy, shuncha pul berdim-ku. Kammi shu? U berganlaring odamlarimga tan. O'zimning mehnatimga tillo berishing kerak edi. Mayli, estalik ekan. O'shaning pulini bera qol deyapman. Pulim bo'lsa qizimdan ayarmadim. Voy, shuncha nazar chiqqan joydan shugina arzimas pul chiqmaydimi? Qizingizni o'ylang, yangamullo qizingizni. Pul topiladi, baxt topilmaydi. Agar topilganda qizingiz hozir keng uyning kelinchagi bo'lib, egizak bolalarini bag'riga bosib o'tirmasmidi? Muborak lo'lining vaysashlaridan nima qilarini bilmay bosh qotdi. Shu payt ostonada Gavharning kichik ammasi Xosiyat paydo bo'ldi. Uyga kirib olib nima qilyapsizlar? Dedi bir lo'li xotinlarga, bir ona bolaga qarab. Shu Gavharjonni baxtini ochirib qildirayotgandim. Chaynaldi Muborak. Shulargami? Shu firibgarlarga ya? Dedi amma kinoya bilan qosh qoqib. Hay, bizga nima qipti? Og'zingizga qarab gapiring. Jahli chiqdi lo'li ayollarning. Amma battar tutaqib ketdi. Chiq hammang uydan, dedi lo'lilarga hezlanib. Hozir itga talataman. Esdan og'ganmi bu? Deya lo'lilar apil-tapil eshikka yo'nalishdi. Birdan amma ularning yo'lini to'sib, tugun to'rvasidan latta puttalarni yulqib ola boshladi. Pullarni ham cho'z, dedi so'ng tahdidli vishillab. Qarg'aymiz,
dedi lo'li ayollar shallaqilik qilib. Qarg'ishing o'zlaringa ursin. Pulni chiqar dedim. Unday qilmang, Xosiyatjon. Qizimning baxtini bog'lamang. Ey, o'chiringa ovozingizni. Kim aytadi sizni kap-katta, o'qimishli ayol deb? Gavharni baxti shu harom xarishlarning duosi bilan ochiladigan bo'lsa, ochilmay qo'ya qolsin. Xullas, shuncha o'ljadan quruq qolgan lo'li ayollar ammani qarg'ay-qarg'ay ko'chaga o'qdek otilishdi. Hammaning dili xira bo'ldi. Ayniqsa Muborak shartdagi qaynisinglisini ich-ichidan qarg'ayotgandi. Ustiga ustak, qizi Gavhar ham o'sha tomonda. Ayam pul topsa, qanday yo'qotarini bilmaydi. Hozir esi-hushi meni erga berish. Agar shu lo'lilar o'ziga o'xshagan birortasini eshikdan yetaklab kelib, qizingizni shunga bering desa, indamay yetaklatib yuborishga ham tayyor. Amma bilan jiyan ayvonda o'tirib olib rosa vaysashdi. Muborak tishini tishiga qo'ydi. Uning nazarida endi qizi bir umr baxtini topmaydigandek edi. Ammo oradan bir oy o'tgach Gavharga sovchi keldi. Ikki oydan so'ng esa katta to'y bo'ldi. Muborak endi yaxshiyam o'shanda ammasi do'lilarni ko'chaga haydagan ekan, deya ich-ichidan shukrona keltirib qo'ydi.